8-dubl o'tasiz. Matod! Sevgi sahnasi, sevgi izhor qilib, qo'liga uzuk taqasiz. Qahramon, ketdi. Sevgilim, ko'zingizni yumib, qo'lingizni ko'ring. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Sizga uzuk taqmoqchi edim. Man bu uzukni taqmayman. Nega? Menga bu oddiy bijuteriya kerak emas, menga tilla kerak. Tilla, Ssenariydan chiqmang. tilla bo'lsa taqaman, bo'lmasam yo'q. Stop! Qarang, nimadir deyapti. Ha, ko'ring, bu kino bu, tilla pillaligi bilinmaydi bu. Yo'q, tilla bo'lsa taqaman, bo'lmasam yo'q. Ijro qilmayman men bu rolni. Oy, nima farqi bor? Tilla bilinmaydi baribir kinoda. Yo'q, farqi bor. Tilla bo'lsa taqaman, haqqoniy bo'lishi kerak. Rostda kamlik deb qabul qiling, siz aktrisasiz-ku. Kim ko'rib o'tiribdi qo'lingizda buni? Yo'q. Tilla bo'lsa taqaman, bo'ldi. Gap tamom, vassalom. O'rtoq hal qilaylik. Demak, hammasi rostda kamlik bo'lishi kerak. Albatta. Tilla bo'lishi kerak. Juda yaxshi. Juda yaxshi. San uyga borasan, keyin endi tilla uzugini olib kelasan, men aytib qo'yaman. Ungacha oxirgi sahnani olib turamiz, xo'pmi? Hamma narsa rostda kamlik bo'ladi bizda. Bo'ldi, tushunarli. Hamma narsa rostda kamlik. Bo'l, bo'l, hozir. Mashinadan kelgan qaytishimda mashinada mana bunday tubitekada idish bor. Yo'li, o'shani ham olib kel. Xo'p. Mana zahar ichish sahnasida mana shuni ichasiz. Rost ekan. Давай. Mato.